Assalomu alaykum. Shunaqa mo'jazgina xonadonga tunuka fon qilish 2025-yilda nechi pul bo'lyapti? Mana biz navbatdagi ishimizni Qo'qonda, Olmazorda qilib tugatdik. Bu ishimizni mana ko'rgan bo'lsanglar, tashqari tomoni, darvozaxonasi, ichkari darvozaxona, ayvonlari va shapkalarini qilib berdik. Ishimizni ko'rib baho berasizlar. Мокрый oq qilib, chiroyli kombinatsiyada qildik. Tannovlarini ham qo'yib berdik va trubalarini ham shu holatda, chiroyli holatda tushirib berdik, hurmatli obunachilar. Ishni ko'rib baho beraverasizlar va mana bu yon tomonlarini ham chiroyli holatda yopib berdik. Bu ishimiz o'sha Qo'qonda, Farg'onada qilib berdik. Bir kvadratini barcha расход ichida 143 ming so'mdan qilib berdik. Uyda egasi bizga yotoq joy va uch mahal yemoq ichmoq qilib berdi, xolos. Barcha xarajat ichida biz qilib berdik. Endi darvozaxonasini mana shunaqa сплошной ромбик fason qilib berganmiz. Ya'ni shaxmat deymiz va do'ppilarga o'zgacha мокрый bo'lardi, ustiga oq qo'yib berganmiz. Va mana bu joylarini ham chiroyli qilib мокрый da yopib va mana bu joylarini ham chiroyli мокрый da yopib, ideal holatda ishimizni o'z nihoyasiga yetkazyapmiz. Mana ishimizni boshlaganimizga bir hafta bo'ldi. Mana bugun уже ishimiz o'z nihoyasiga yetdi. Mana trubalarini ham shunaqa chiroyli holatda qilib tushirib berdik. Va undan tashqari darvozaxonasini перекос i bor edi, ya'ni ko'si bor edi. 3 o'nga darvozaxona, bu yog'i 18 metr, 2ga 17 4 metr. Lekin shunga ko'st yo'qotib yuborish uchun shu alkafon fasonida qildik. Ishimizni ko'rib bir qator baho berib qo'yaverasizlar. Ishimiz o'ta ideal holatda bo'lib bitdi. Oldin o'rtalari rombiylik bo'lardi, hozir esa manaqa uzun patnisli, xoskorli fason qilib berdik. Ya'ni uyda egasiga barcha xarajati ichida bu ishimiz 41,5 million so'mga bitdi. Va undan tashqari manaqa joyiga ham trubalar tushirib berdik, chunki uyni ichidan tushgan ekan, endi kanalizatsiya quvur qilib o'tkazib yuboramiz dedi. Mana darvozaxonani ko'ringlar. Umuman ko'stini, перекос ini bilintirmasdan o'tib ketdik. Xizmatlarimiz весь O'zbekiston bo'ylab, Samarqand, Buxoro, vodiy bo'ylab, Andijon, Namangan, farqi yo'q. Chiroyli holatda ishimizni mana bugun o'z nihoyasiga yetkazyapmiz. Darvozaxonani mana burchagi bor edi, mana buni ham chiroyli holatda keltirib, mana buni отдельный qilib, umuman bilintirmagan holatda mana shapkalarini shu holatda boshlaganmiz. Shapkalari ham ideal bo'ldi, tannovlarini qo'yib, trubalarini qo'yib, ya'ni shu ichkari shapkalari полный 32 metrga 120 chiqqan shapkalari, darvozaxonalari, ko'cha tomonlari, общий hammasi bitishi 41,5 million so'mga barcha xarajat ichida bitkazib berdik. Materialimiz 0,35 va mana bu joyini ham trubasini mana bu joydan tushirishni imkoniyati bo'lmagani uchun ikkitasini bitta qilib, trubasini ulab mana yoqqa tushirib qo'ydik. Chiroyli holatda qilib ishimizni bitkazdik. Ya'ni bu ishimiz Farg'onada, Qo'qonda. Bu taraflarini ham mana chiroyli holatda nihoyasiga yetkazdik. Bemalol ko'rib baho bersalaring bo'ladi. Boshqacha bo'ldi. Buni chekkalarini ham yopib, mana ishimizni o'z nihoyasini mana Farg'ona, Qo'qonda chiroyli holatda bitkazdik. Kimda kim shunaqa tunuka fon xizmatlari bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqinglar. Telegram, WhatsApplarim ishlayapti. Qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar заказ beringlar. Xudo xohlasa, chiroyli holatda qilib tunuka fonlaringlarni qilib bitkazib beraman. Xizmatlarimiz весь O'zbekiston bo'ylab. Mana ishlarimizni ko'ringlar. Mana shu tashqari tomondan ham ko'rinishi o'ta boshqacha bo'lib ko'rinyapti. Qaranglar. Juda chiroyli. Скромный alkafon fasonda bo'lib, mana bugun o'z nihoyasiga yetdi. Usta Habibullo tunuka fon jamoasini kuzatishda davom etinglar, xudo xohlasa, xizmatlarimiz tez davom etyapti.